alloh qur'oni karimda tahorat haqida alohida oyat nozil qilgan g'usul haqida ham uning tartibi sunnatga muvofiq bo'lib ketaveradi ai mina shaytonir rojim ya ayyuhallazina amanu ila وجuhakum, ila bi arjulakum rojimhasodqaloh moyda surasining 6 oyatida ey iymon keltirganlar namoz o'qishga turar ekansiz albatta yuzlaringizni qo'llaringizni tirsaklarigacha yuvingiz boshlaringizga mahs tortingiz va oyoqlaringizning to'piqlarigacha yuvingiz deb tahoratdagi to'rtta farzni olloh bayon qilgan yuzni yuvish qo'lni tirsak bilan qo'shib yuvish boshga mahs tortish va oyoqni to'piq bilan qo'shib yuvish azizlar bundan besh yil avval yozilingan kitobda muhammad rotib tafsir kitoblari bundan besh yil avval yozilgan ikki ming o'n yettinchi yil shu kitobda o'sha şey yilgi ma'lumotga ko'ra dunyoda uch yuz milliondan ortiq inson najosat chiqadigan yo'lidagi kasallik bilan kasallangan ekan besh yil avvalgi ma'lumot besh yildan keyin ma'lumot o'zgaradi bilasizlar ya'ni uch yuz million inson tasavvur qiling butun bir rossiyaning xalqi shu kasal bilan kasal onkologik kasal najosat chiqar yo'lda yoki old yo orqa tomondan nima sababdan desa bee'tiborligidan pokizalikka musulmon yurtlarida bu narsa yo'q ekan nega u hech bo'lmaganda ikki marta tahorat qiladi yoki taqvodorroq bo'lsa besh mahal yuvadi tahorat qiladi shu uchun u mikrob kasallik tarqatishga ulgurmas ekanda lekin dunyoda bugun besh yil avvalgi ma'lumot bo'yicha uch yuz million inson o'shanaqa kasallik bilan kasallanib yurgan ekan alloh taoloning yana aytaman mehribonligida tahorat qilsak gunohlarimiz kechirsa tahorat qilib ikki rakat namoz o'qisak gunohlarimiz kechirsa tahorat qilsak eng yomon kasallikdan qutulsak bundanda ortiq mehr yo'q alhamdulillah deylikki biz musulmonmiz oyatda iza qumtum ila solati agar namozga tursangiz namoz o'qimoqchi bo'lsangiz degan oyatda ba'zi bir sahobalar um deb aytishgan ya'ni umumiy deyishgan har namozda tahorat qilish kerak deganlar bor mashhur sahobalardan hazrati ali roziyallohu anhu bilan ikrima roziyallohu anhu bu oyatga shunaqa aytgan ekanlar agar namozga tursanglar endi u farzga turadimi sunnat o'qimoqchi bo'ladimi tahorati bo'lsa bo'lmasa yangidan tahorat qilish kerak degan fikrga borishgan va hatto sahobalar har bir namozdan oldin tahorat qilishar ekan hazrati umar roziyallohu anhu mana shu oyatdan kelib chiqib fazl sanab farz emas fazl sanab har bir namozdan oldin tahorat qilar ekanlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ham lekin bu degani har bir namozdan oldin tahorati bor bo'lsa ham tahorat qilish farz degani emas afzal degani ba'zi bir fikr ki kitoblarimizda taqarrub degan masala bor taqarrub degani allohga yaqin bo'lish degan o'sha taqarrub masalasida tahorat ustiga tahorat qilish degan qoida keladi masala keladi u qanaqa o'zi tahoratingiz bor yana tahorat qilyapsiz shart shu bo'lishi kerak tahorati bor inson nimadir ibodat qilgandan keyingina tahorat qilsa u taqarrub bo'ladi deylik tahorat qilib chiqdingiz peshinga to'rt soat bor nafl o'qidingiz qazo o'qidingiz qur'on o'qidingiz endi peshindan oldin tahoratingiz bo'lsa ham yana tahorat qilish u taqarrub deyiladi lekin bir inson tahorat qildi hali hech qanday ibodat qilmasdan yana tahorat qilish yo'q endi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam har bir namozga tahorat qilganlar ba'zilar shu hadisni o'qib demak hamma namozga tahorat qilish kerak ekan degan tushunchaga borib qoladi yo'q بونجا اشبه حادث دليل قلب كيلترامس. صحيح مسلم بريده رضي الله عنه دا رواه قلبين كان النبي صلى الله عليه وسلم يتوضا عند كل صلاة. بايغامبرمس صلى الله عليه وسلم حرب النموز دا طهرات قل فلما كان يوم الفتح توضع ومسح على خفيه وصلى الصلوات بوضوء واحد. لكن فتح كندا مكه فتح كندا payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam tahorat qildilar mahzilariga mahs tortdilar va bir tahorat bilan bir necha namoz o'qidilar mana shu hadis demak har bir namozga tahorat qilish farz degan tushunchani kesadi agar har bir namozga tahorat qilish kerak bo'lganda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam makka fath kunida har biriga tahorat yo'q bir tahorat bilan bir necha namozni o'qidilar y <fekala> Umar roziyallohu anhu qaradilar hayron qoldilar rasululloh aaialam har namozga tahorat olardilar lekin bugun bir tahorat bilan bir necha namoz o'qidilar Ya rasululloh siz hech bunday qilmasdingiza dedilar shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdilarki qasdan qildim dedilar ya'ni odamlar har bir namozga tahorat qilish kerak ekan yangi tahorat qilmasa namoz namoz bo'lmas ekan degan fikrga borib qolmasligi uchun imom ahmad rivoyat qiladilar abu xurayra roziyallohu anhudan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdilar qala rasulullohi sollallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam dedilarki agar ummatimga mashaqqat bo'lmaganida edi mashaqqat bo'lib qolishdan -e qo'rqdim deganlari men ularga har bir namozda tahorat qilinglar deb aytardim mashaqqat bo'lgani uchun bu so'zni aytmayman va har bir tahoratlarda misvoq qilgin deb aytardim deb payg'ambar sollallohu alayhi vasallam shu hadisni aytganlar demak fazil o'laroq yoz bo'lsa fasl azizlar qishda emas yoz bo'lsa suv bemalol bo'lsa har bir namozga yangi tahorat bilan o'qishlik afzal hisoblanadi lekin qish bo'lsa hadeb tahorat qilishlik insonga xaraj keltirsa shamollab qolish xavfi bo'lsa unda nima qilmaydi har bir namozga tahorat qilmaydi ehtiyotini qiladi kasal bo'lib qolib namozlari qazo bo'lib qolmasligi uchun yoki suv muammo bo'ladigan bo'lgan joylarda ham bir tahorat bilan bir necha marta namoz o'qishligi hech qanday dinimizda zarari yo'q